barcha sohalarda bo'lgani kabi davlat yo'l harakati xavfsizligi xizmati saflariga ham yosh, intiluvchan mutaxassislar kirib kelishmoqda. Biror bir ishni boshlash, shu ishda kerakli natijalarni qo'lga kiritish, o'zini bilim va malakasini oshirib borish eng avvalo o'sha insonning o'ziga bog'liq. Qolaversa, ularga ko'rsatilayotgan amaliy yordamga ularni o'z vaqtida o'qitish va o'rgatishga chambarchas bog'liq. Toshkent viloyati ichki ishlar bosh boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi saflarida ham yosh kadrlar ko'pchilikni tashkil etadi. Shu sababli boshqarma rahbariyati alohida ishlab chiqilgan dastur asosida ularning malakasini oshirish ishlariga alohida e'tibor qaratib kelmoqda. Xodimlarni mintaqalar bo'yicha xizmatdan tashqari vaqtlarda bir joyga jamlab kerakli mutaxassislar yordamida amaliy va nazariy mashg'ulotlar o'tkazib kelinyapti. Bu mashg'ulotlarda dunyo va mamlakatimiz yangiliklari, siyosiy ijtimoiy hayotda bo'layotgan o'zgarishlardan tortib, kasb madaniyatiga amal qilish, harakat ishtirokchilari bilan bo'ladigan muomala madaniyati, nizoli va murakkab holatlarda o'zini tutish, qonun va qoidalarni mukammal o'zlashtirish kabi masalalar qamrab olinmoqda. Suhbatlarda ishtirok etayotgan ruhshunos esa ular bilan turli test sinovlari o'tkazib, mahoratlarini oshirib borishlariga munosib ulush qo'shmoqda. Yig'ilgan xodimlar uchun o'tilayotgan mashg'ulotlar ham qiziqarli, ham foydali bo'layotgan, ulardan xodimlar tegishlicha xulosalar chiqarib olishayotganligi savol-javoblar jarayonida yaqqol ko'zga tashlanmoqda. Bundan tashqari, hozirgi kunda sohaga qiziqish bildirayotgan, undagi muammo va yutuqlarni ijtimoiy tarmoq foydalanuvchilariga yetkazib berayotgan avtoblogerlar ko'plab topiladi. Mashg'ulotlar davomida ana shunday avtoblogerlar bilan ham uchrashuvlar o'tkazilib, xizmat jarayonida yuzaga kelishi mumkin bo'lgan holatlar muhokama etildi. Bu kabi uchrashuv va mashg'ulotlar viloyatning barcha mintaqalarida o'tkazib boriladi.